Bugün davrada polvon ko'p. Otasiga rahmat. Polvon bo'lish o'zi bo'lmaydi. Uni mehnatini bilamiz. Shuncha polvon kurashamiz deb kelgan. Kechgacha davom etiradi. Polvonlar, hammalaringizni hurmat qilamiz. Navbati bilan kurashtiramiz. Qolganlar dam olib turadi. Shu polvon bilan kurashaman desang kel. Kurashsanmi? Ekonga yechinib kelasan. Yechinib kelasan tez o'taydiman. Qolganlar dam olib turinglar. Tovoqlarimiz oldinda turibdi. Dam olib turinglar. Thank you.